Ben pulga bir vasita sifatida qarayman da. Xayrli qilmoqchi bo'lgan ishlarimiz uchun pul vosita bo'ladi. Yangi ish boshlagan, yangi ish boshlab kelayotgan, o'sib kelayotgan tadbirkorlarga maslahatim. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, kimda-kim molini, zakotini bersa, o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi, buni kafilligini beraman deydi. Bizda arzon mahsulotlar, hali arzon hamki, misol xalq olib kiyishligi uchun mo'jallangan narsalardi. Qo'limdan kelgancha iloji boricha har qanday holatda ham qiyin holatda qosaman. Shunaqa holatlar bo'ladi. Riboga e'tibor beraman. Riboga yaqinlashmayman. Har kim o'zining sohasidan kelib chiqib, kim bo'lishdan qat'iy nazar, ummat uchun manfaatli ish qilish kerak. O'zbekistonda oddiy xalq uchun ommabop, arzon, ya'ni oddiy xalq ko'tara oladigan, cho'ntagi ko'tara oladigan mahsulotlarni chiqarib, qo'limizdan kelgancha millatimizga, musulmonlarga, ummatga xizmat qilib kelyapmiz. Dadamlar o'zi asli savdogar bo'lishgan. Rossiyadan o'sha yangi mustaqillikka erishgan paytimizda biz eshitgan bo'lsangiz kerak, mahsulot tanqisligi, shunaqa uzilishlar bo'lgan payt bo'lgan. Shunda tadbirkorlar, u paytda endi sir paytda chayqovchi degan nom bo'lgan. Keyinchalik bu narsaga tadbirkorlik deb nima qilindi. Rossiyaga chiqib, shu barter degan narsani yo'lga qo'yishgan. O'shanda Rossiyadan bir vagon kelgan, vagonning ichida har xil mahsulotlar bo'lgan. Ichidan o'zimizni bilgan o'zbeklar kiyadigan eskidan kalish mahsuloti bor, rezinadan quyilgan 3000 jup shu narsadan chiqib qolganda, bular aytishganki, pulimiz havoga uchib ketdi endi. Shuni o'rniga krasovka olib kelishgan, uning ichida velosiped bo'lgan, shunga o'xshagan narsalar bo'lgan, shu narsalar kelganda sotilib ketardi deyishgan. Vagon kelgan, birinchi bo'lib shu mahsulot chiqib sotilib ketgan. Demak, biz o'zbek xalqiga boshqa narsa olib kelyapmiz degan, kalish olib kelish kerak ekan deb pul to'plashganda bir vagon kalish urib kelishgan. Shu kalish 3-4 yil ham kalish olib kelib sotib yurishgan. Keyin Rossiyadagi Tomskidagi o'sha kalish rezina zavodi bankrotlik holatiga kelgan. Bankrotlik holatiga kelib, hamma yo'q sotilib ketayotgan bo'lgan. Endi faqat bular O'zbekistondan bor o'sha zavodni ishlatib turishgan bo'lganda, endi bu ham yetmagan, u zavodni nima bo'lishligi, ishlashligi. Keyin shu stanoglarda hattan dastgoh uskunalarni sotib olib, olib kelib, o'zimizda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yilgan. 97 yili birinchi tadbirkorlik ochilgan. Ochib, shu narsani kalish mahsulotini yo'lga qo'yilgan. Shu bilan bir 7 yil 8 yil kalish rosa ketgan. U paytda endi eslayman, men yoshini. Keyin 2006 yillarga kelib, oradan bir 9 yil 10 yil o'tgandan keyin shu o'zimizni hozir ko'rsataman. O'zbeklarda mashhur bo'lgan bu irinka deb qo'yadi, kimdir vishpka deb qo'yadi. Shu narsaga talab kuchayishni boshlagan. Dadam o'shanda hech esimdan chiqmaydi. Bir qaysidir televiziyaga intervyu berganlarda maqsadingiz nima deganda, endi o'sha paytda dadam aytganlar, shu irinka tapchikasini chiqarish deb aytganlar. Shu narsani o'zim eshitganman. Oradan hech qancha vaqt o'tmadi. Shu narsani bu o'zi asli originali Moldovada ishlab chiqariladi. Olib kelib sotishardi u paytda. Keyin bu narsani stanoylarini olib kelishdi, olib keldi. Kalish sotilib turibdi. Keyin Allohdan bo'lib yurib ketdi shu narsa 2009 yilga borib, orada bir sinovlar bo'ldi, boshimizga musibatlar keldi shu stanoyni qo'yishimizda yonib ketdi, boshqa bo'lib. Dadam o'zlari yonib ketdilar, yong'inning ichida qolishdi, kuyib qo'llari kuydi. Keyin 2009 yilga kelganda shu mahsulotni oxiri o'zimizda ishlab chiqarishni boshladi. O'zbekistonda o'sha hozir ko'pchilik, rosa ko'pchilik ishlab chiqaradi buni. Hozir даже sotuvdan ham chiqib qolyapti bu narsa.
boshqalardan ikkinchi uchinchi bo'lib ishlab chiqarganlardan biz shu Irina mahsulotini. Undan keyin bu ham sekin sekin nima bo'lishni boshladi. Bizda shunaqa bozorki, masalan, biz o'zbek xalqi shunaqaki bitta narsaga yaxshi ketayotgan bo'lsa, hamma o'shanga yopishib oladi-da. Keyin haligini foydasi tushib ketadi-da, bir-biriga raqobat kuchaygan nimasiga foyda tushib ketib turib, hamma yig'ishtirishni boshlaydi. Ya'ni bu ishni tashlashni boshlaydi-da. Kim qoladi? O'sha bozorni ichida kuchlilar qoladi. Raqobatga bardosh berganlar qoladi. Hozirgacha ishlab chiqaramiz bu narsani. Mana hozir 15 yil bo'lgan bo'lsa, 15 yildan beri bor bizda bu mahsulot. Yani bizda yana shu narsa bor. Buni space obuf deydi. Ya'ni ishchilar kiyimi, uchi temirli bo'ladi, plastmassali bo'ladi. Ha, yana shu narsani aytib o'tib ketishim kerak. Bizda eksportdan bor, asosan qo'shni davlatlar: Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya eksport qilamiz. Asosan eksportimizni shu bir 30%ini, ishlab chiqarilgan mahsulotimizni 20-30%ini eksport tashkil qiladi shu narsa. O'sha qo'shni davlatlarda ham mijozlarimiz bor. Masalan, shu ishchi oyoq kiyimini asosan qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston ko'proq olib kiyadi. Endi boshida aytib o'tdim, dadamdan boshlangan bu narsa, dadamni ishini davom ettiryapmanda. 26 yil bo'ldi bu narsani ishlab chiqarishni boshlaganimizga. Endi men shu 26 yil davomida e'tibor berib qaragan narsam, birinchi o'rinda Alloh taolo farz qilgan 5 ta amallarni ichida musulmon odamga farz qilingan narsa bu molidan 40dan biriga zakot chiqarishlik. Va asosiy ishda yurishligini, barakasini shundan deb bilaman. O'shaning uchun birinchi o'rinda meni boshqa tadbirkorlarga maslahatim, yangi ish boshlab kelayotgan, o'sib kelayotgan tadbirkorlarga maslahatim: birinchi o'rinda kim uzoqqa borishni xohlasa, shu narsaga qattiq e'tibor berish kerak bo'ladi. Bunga misol uchun sahobalar hayotidan, savdogarlardan Abdurahmon ibn Avfni hayotini misol qilishimiz mumkin. Abdulloh ibn Muborak ulug' zotlardan, savdogarlar ustozi, shu kitobni o'qishni tavsiya qilaman. Savdogarlar ustozi degan kitob bor. Shunda ko'p narsani olish mumkin. Asosiy insonni moliga baraka kirishligiga sabab Alloh taolo siz birni bersangiz, men ko'paytirib beraman deydi. Shu sabab shu deb o'ylayman. Keyin ikkinchi o'rinda e'tibor beradigan narsam, asosiy qattiq e'tibor beraman, riboga e'tibor beraman. Riboga yaqinlashmayman. Qo'limdan kelgancha, iloji boricha har qanday holatda ham, qiyin holatda qosaman. Shunaqa holatlar bo'ladi. Mahsulotga pul yetmay qoladi, aylanma obrotga shunga o'xshash ishlar bo'lib qoladi. Endi taklif qilib kelishadi, kredit oling deb, qancha xohlasangiz beramiz deyishadi. Chunki bizni shuncha yildan beri ishlab kelayotgan tadbirkorlik, o'zimizga yarasha nimamiz bor. Lekin shu paytgacha Xudoga behisob shukrlar bo'lsin, shu narsaga yaqinlashmadim. Bir marta bo'lgan bu narsa, men kichik yosh edim u paytda, uncha tushunchamiz yo'q edi. 2004-yillar edi. Bunga ham 19 yil, 18 yil bo'libdi. Bir marta kredit olganmiz, 15 ming dollarga yaqin pul olingan. U ham nima uchun? Qolipga pul yetmay qoldi. Bitta qolipdi. Bizda shunaqa narsa borki, mana shu narsa qolip old komplekt bo'ladi. Bitta nima seriyasida. O'sha 39dan 44gacha bo'ladi. Erondan qolib zakaz qildik, 15 ming dollarga keldi. Shu qolibni men e'tibor berdim, shu qolib yo'q bo'lib ketdi. O'g'rilarning qo'liga tushdi, o'g'irlandi, ushlab olib keldik. Bizga foydasi tegmadi shu qolibni, zarari ko'proq tegdi. Va o'shandan xulosa oldimki, bir marta olganmiz. Ha, demak, bu narsa endi kimgadir yoqadi bu narsalar. Kimdir o'sib ketayotgandir, kimdir rivojlanib ketayotgandir. Lekin shu narsani esdan chiqarmaslik kerakki, hamma narsani o'ziga yarasha javobgarligi bor.
molingizga harom mol aralashdimi? Alloh taolo bir tarafdan chiqarib tashlar ekan shu narsa. Men shu narsaga ham e'tibor berdim. Men masalan har xil holat bo'ladi. Misol molimizga balo keladi, boshqa bo'ladi. Oddiy arzimagan narsalarda desa, shu narsada xafa bo'lmayman. Allohdan shu bir chiqib ketish kerak ekan deyman. Sababi shu molimizga kelgan ozgina ozgina nimalar chiqib ketadi. Sababi o'zimiz bilmagan holatda harom aralashib qolishlik mumkindi. İşte ham shunaqaki, o'zimiz bilmaymiz, birovda haqqini yeb qo'ygan bo'lishimiz mumkin. O'zimiz haqqini yeb qo'ygan hamki, birovda haqqi o'tib ketib qolgan bo'lishi mumkin. Yo boshqa har xil holat bo'ladi. O'zimiz bee'tibor qolgan bo'lishimiz mumkin. Shunaqa holatlarda chiqib ketib qoladi deyman. Bu narsada hech qachon afsus qilmaslik kerak, misol. Amir Temur neçe minlagan 300 min de koşundu misal başkargen dişerde. Bitti adam kanakıl 300 min koşundu başkaraydı misal. Ben kolumda hazır gündü yaklaşık 200'e yakın adam işledi. Ben 200 adamda çıkıp alıp nazarat kılışke başa kılışke hem akli hem cismani kuvvetim yetmedi. O şu narsalardan Amir Temur'da menge köp nümesini orneye alamam. Amir Temur birinci bölüp min başı, yüz başı, elli başı, şu narsalar yolga qo'ygan ekan da. Mesela 300 min ta asker bo'layotgan bo'lsa, 300 min ta askerni ichida 3 ta misol uchun 100 min başı bilan gaplashgan xolos. Misol deydi. U 100 min başı 10 min başı bor, 10 ta odam bilan gaplashgan. 10 min başı 10 ta min başı bilan gaplashgan, 10 ta min başı 10 ta yüz başı bilan gaplashgan. Aşna qilib turib boshqaruv bo'lganda, agar kattalash, kengayishdi, ko'p odam ishlatishdi, xohlaydigan odam boshqaruv sistemasini ham bilish kerak. Asosiy vazifalarni taqsimlashni bilish kerak. Odamlarni joy-joyiga qo'yishni bilish kerak. Endi bu narsa yillar davomida bo'ladigan narsa, hech qachon sira tezda bo'lib qoladigan narsa emas. Bu mehnat talab qiladi. Qachonki siz shu narsani yo'lga qo'yib olsangiz, keyin xotirjam tadbirkor odamda asosiy vazifasi nima? Asosiy vazifasi strategiya bo'ladi. Strategiya degani siz o'zingizni masalan 6 oy oldin nima planlayapsiz? Shu ishlar bilan mashg'ul bo'lasiz. 1 yildan keyin, 2 yildan keyin, 5 yildan keyin o'zingiz oldingizga plan qo'yib olasiz-da 5 yildan keyin nima ishlab chiqaraman? Shu narsani nimasi rejasi sizda bo'lish kerak-da. Asosiy tadbirkor odam shu narsalar bilan mashg'ul bo'ladi. O'shanda qachonki o'zini boshqaruvga odamlarni qo'ya bilsa. Asosiy inson ishlashdan ne olib qarasiz, maqsad nima? İşləşdən məqsəd kimdir pul tapış bölədi, doğru kim, həməyən pul kəri, başqa. Ləkin, mən əsasən nümədən məzəqləmə, qənçə köp adam işlətsəm, qənçə iş oranı yaratsam, şundan rahatlanəmə. Məsələn, hazır gündə qolumda 150-200-də gəq adam işlətkən bəsə, mənə məqsədim, şu nərsəni mintə gəb çıxışlı, gələcəkdə. Ko'p havas qilaman. Masalan, asosan Xitoy, Turkiyaga borsam, katta-katta holdinglarni ko'rsam, holding kompaniyalar bo'ladi. Shularni ko'rib, sekin-sekin o'sha holding darajasiga chiqqan bo'ladi. Holding kompaniyalar darajasiga chiqqan bo'ladi. Xudo xolasa, mening eng katta asosiy maqsadim shu. Xudo xolasa, inshaalloh Alloh umrimizdan bersa, Alloh taolaga shu ishni rizqimizni qo'shgan bo'lsa, mening maqsadim kelajakda shu kichik korxonamizni katta bir holdingga aylantirish. Masalan, bozorda o'zimizni o'rnimiz bor. Ayollarda Farida, erkaklarda Asiya brendlari faoliyat yurgizamiz. Asosiy bozorda mahsulotimiz ko'p. Premium mahsulotlar ishlab chiqarmaymiz, qimmat mahsulotlar, asosan arzon chimonlarni ishlab chiqaramiz. Endi kelajakda qimmat mahsulotlar ishlab chiqarish niyatimiz ham bor, yo'q biz. Haqiqiy teridan bo'lgan mahsulotlar,
Endi asosiy maqsadlarim shu. Xudo xolasa, agar Alloh umrimizdan bersa, shu katta ishni kengaytirib. Endi unaqa musobaqali odamlar bo'ladi-da. Shu ishi uchun jonini tikib yuboradi, umrini berib yuboradi. Xulamaydi kerak bo'lsa, boshqa qilmaydi. Men aytamanki, Alloh taolo bizga chamalab bo'lgan rizqdan ortig'ini ham yeyolmaymiz, kamini ham yeyolmaymiz. Hali bizga belgilab bo'lgan rizqni yeymiz xolosda. O'shaning uchun men aytamanki, sekin-sekin Xudo xohlasa, sababini ushlaymiz, natijani Allohdan kutamiz. Hali bo'ladiki, odamni ichidagi gaplar birinchi o'rinda odamzod Alloh taolo bizga shu umrni, rizqni beribdi. Shu umrni yashab o'tganimizdan keyin orqaga ne nazar solganimizda nima ish qildim? To'g'rirog'i ummat uchun manfaatli nima foydam tegdi? Millat uchun, ummat uchun degan odam o'zidan bir iz qoldirish kerak edi. Endi to'g'ri, masalan, unaqa katta ish qilmadik, boshqa qilmadik. Endi qo'ldan kelgancha odamlarni hali nima desa bo'ladi, hojatini chiqaramiz endi shu ish bilaman. Shu aytadigan gapim, odam zot o'ziga o'zi savol berish kerak edi. Bu dunyoga kelgandan keyin ummat uchun men nima foydali? Hamma har xil, misol uchun kimdir ilm yo'lida foydasi tegadi, kimdir boshqa narsa, kimdir kitob ishlab chiqaradi, kimdir sizlarga o'xshab masalan televideniyalar ochib turib insonlarga ma'rifat ulashadi. Yani hamma, har kim o'zining sohasidan kelib chiqib, kim bo'lishidan qat'iy nazar, ummat uchun manfaatli ish qilish kerak. Ertaga qiyomat kuni Rasululloh oldilariga borganda manfaatli biror bir ummat uchun qilgan ishimiz ko'rinadigan bir ishimiz bo'lishi kerak deb o'ylayman. Endi to'g'ri, biz misol uchun unaqa nima qilib bormayotgan bo'lsak ham, lekin qo'ldan kelgancha men masalan pulni hamma har xil munosabat bildiradi pulga nisbatan. Yani pul hayot manbai, pul baxt, pul shunaqa, pul bunaqa, pul bunaqa. Ben pulga bir vosita sifatida qarayman da. Hani vosita degani, masalan biz biron bir xayrli qilmoqchi bo'lgan ishlarimiz uchun pul vosita bo'ladi. O'shaning uchun Alloh taolo bizga pul bersin, biz Alloh uchun qiladigan xayrli ishlarimiz yo'lida shu topgan pulimizni ishlatish maqsad. Qo'limizda ishlaydigan odamlar, masalan, to'g'risi qanday 150-200 ta odam ishlasa, hani o'rta hol odamlar, kambag'al odamlar. Endi shularga iloji boricha qo'ldan kelgancha yordam berib, hojatini chiqarib, bir nima qilsa, o'shanga xursand bo'lamiz, to'g'risi. Bir foydamiz tegsa, boshqa bo'lsa, endi pul topib, boshqa qilib, bir xayrli bir ishlar qilsak, shunga xursand bo'lamizda.